Tailanddagi savdo markazlaridan biridagi bu robot it xaridorlar qo'lini dezinfeksiya qilsin deb ularning ortidan ergashib yuradi. Poytaxt Bangkokdagi savdo markazida sanitizer tarqatuvchi K9 nomli robot 5G texnologiyasi asosida boshqariladi. Ma'lum vaqt davomida Tel-Avivning Bloomfield stadioniga futbolchilar maxsus dezinfeksiya tunneli orqali kiradigan bo'ldilar. Tunnelga kimdir kirishi bilan bu tizim buni payqaydi va suyuqlik purkala boshlaydi. Bir guruh koreyalik muhandislar o'ziyurar mashinalar bobida Uber, Tesla, Google bilan bellashmoqchi. RideFlux startapi avtomobili Hyundai mashinasi asosida bo'lib, kamera va yaqinlik sensorlar bilan jihozlangan. Ochiq yo'llarga chiqqan ilk avtonom ulov bo'lishiga qaramay, Janubiy Koreya qonunlariga binoan hozircha mashina ruli ortida haydovchi o'tirishi talab etiladi. Bu jihoz pandemiya davrida sanitizer, qo'lqop va niqob kabi muhim bo'la oladimi? Dunyo bo'ylab karantin choralari yumshatilayotgan va odamlar ishga qaytayotgan bir paytda bu turk kompaniyasi 3D printerda tayyorlangan va odamlarga eshiklarni barmoqlarini ishlatmay ochib yopishga imkon beradigan dastyorni ishlab chiqarmoqda.